Assalomu alaykum hammaga. Mana Samson qo'chqorimiz. Qachondan beri video qilmagan edik. Hozir bir bo'ylarini ham o'lchaymiz. Bo'yi ancha o'sibdi, sovliqlarga ishlab yuribdi. Qorinlari ham kirib ketgan. Jonivor. Ha. Kalla. Ha, tushlari, kaschak. Tomosha qilib, mashalloh deb qo'yinglar. Hammaga nasib qilsin bundan da zo'rlari. Qani bir qo'lingni qo'y qani xolkaga. Xo'sh, mana yerdan mana xolka. Taxminan qo'lingni uchi tushib ketdi. Biri 4, biri 5 atrofida taxminiy. Tomosha qilib baho berib qo'yinglar. Orqadan ko'rinishi. Bunda. Bitta beliga qo'lingni qo'y. Hozir рабочий состояние da qo'llari kirib, qorini kirib ketgan.